Salam aleyküm Yurttaşlar kanalı kuzatuvchilari. Bugungi lokatsiyamiz Bo'ndikdamiz. Sabr Rahimov maktabi yonida 4 etajli toza domimizni 4 etajida 2 xonamiz под ключ holatda tayyor дом ga besh sotib olib qo'yilgan ekan. Birgalikda ko'rib tanishib chiqamiz. Har etajimizda 3 xonadon bo'ladi. Дом imizdagi xonadonni ko'rib chiqamiz. Podyezdimiz ham keng, oyoq tegramiz мрамор bo'ladi. Bismillah. Liniyalardan muammo yo'q, yurtdoshlar. Bog'cha, maktabimiz ham yaqin. Kirganimizdan keyin koridor, uyimiz yana ko'rib turamiz, ярко tuzatilgan, high-tech eshiklarimiz qo'yilgan. Oyoq tegramiz yana коричневый laminatlardan urilgan. Oboylarimiz ham yana ochiq цвет, yon tarafimizda yana girish qismi. Kirganimizdan berimizda yana avtomatlarimiz tashalgan. Tushuntirib boradigan bo'lsak, yurtdoshlar, bu yerimizda санузел, кухня, bu yerimizda zal, bu yonimizda спальня deb qo'yibdilar. Birinchi chetdan tushuntirib, tanishtirib boraveramiz. Bu yerimizda yana xalasoza zal, xalasoza спальня sezlar ham bo'laveradi. Uzun yana baland uyimiz, e'tibor beringlar. Lyustrasini ega, chiroyli yana galogenlarni tashlab qo'yibdilar. Har xonasida jalyuz pardalarimiz bor. Registrlarimiz tashalgan. Uyimiz holatini ko'rib turibsizlar, ярко ishlangan, аккуратный holatda. Bemalol kelib ko'raverasizlar. Jaylamonda yurgan yurtdoshlarimizni ulashib qo'yamiz. Niyat etgan yurtdoshlarimizni Alloh taolo yetirsin. Hamma yer do'shab turibdi, yana yaxshi gilamlardan do'shalgan eshiklarimiz qayta fonat bo'ladi. Bu yerimizda yana zal etib qo'yibdilar. Bu yerimizda shu narsa квадратный, keng bo'lgani uchun o'zi oyon tarafi zal bo'lgan, bu yerimiz спальня bo'lgan. Xohlagan bir idealizatsiyada bo'ladi. Oboylarimiz ham яркий oboylardan qo'yilgan, jalyuz pardalarimiz bor. Bu yerimizda yana televizor zonamizdan zamonaviy chiroyli etib chiqaribdilar. Laminat plintuslarimiz ham qo'shib turibdi. Potoklarimiz ham yana shunday chiroyli etib uzatib qo'yibdilar. Og'a odamlarni nasibasini deb qilamiz. Vodikdan so'ra bugun yurtdoshlarimiz ham boradi. Shularni ulashib qo'yinglar. Bu yerimizda yana monik joyimiz. Moniklarimiz qo'yilgan. Kvadrat ham 54 kvadrat dedilar, adashmasam. Bu yerimizda санузел. Матовый натяжной lar qo'yilgan. Kafeldan chiqib turibdi yana полный. Registrlarimiz tashalgan. Bu yerimizda yana душевой larimiz ham qo'yilgan. Vannamiz душевой ekan. Bu yon tarafimizda кухня. Кухня miz ham keng, lekin нормальный, e'tibor beringlar. Полный bu yerda o'tirib ovqatlansangizlar bo'ladi, usta yotib. Mebellarimiz ham yana chiroyli tuzatilgan, zamonaviy. Potoklarimiz матовый натяжной, lyustrasini ega. Zamonaviy yana gaz plitkalarimiz qo'yilgan. Отопление miz bu yerda joylashgan yana. Двухконтурный котёл larimiz bor, stabilizatorlar, тёплый пол joylarimiz краник pastda joylashgan bo'ladi. Yurtdoshlar, gaz suv свет idan muammo yo'q. Toza дом, 4 etaj domimizni 4 etajida 2 xona uyni video uzatdik. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 425 million kelishib beriladi. Kim ma'qul bo'lsa, ekranimizda berilgan nomerlarimizga chiqaverasizlar. Sotiladigan uylaringiz bo'lsa, bemalol telefonla sotishda yordam beramiz. E'tiborlar uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.